EU degani haqiqiy degan. Karyo degani yadro degan. Ya'ni haqiqiy yadroga ega bo'lgan organizmlar bular eukaryotlar hisoblanadi. Eukaryotlarga xos xususiyatlar. Prokaryotlarga xos bo'lmagan xususiyatlar, demak hammasi eukaryotlarga xos bo'ladi. Ya'ni yadrosi bor, hujayra markazi mitotiki bor, plazma globuli bor, gaz globuli bor, hamma yo'q bor, ko'p narsa. Yana eukaryotlarga kimlar kiradi desa, zamburug'lar, o'simliklar, hayvonlar hujayrasi kiradi. Eukaryot hujayrasi haqida gaplashamiz. Eukaryot hujayrasining 3 ta tarkibiy qismi bor. Qanaqa qismlari deydigan bo'lsak, mana avval hujayrani o'zini chizamiz. Har xil shaklda bo'lishi mumkin. Yumaloq bo'lishi mumkin. Masalan, yog' hujayra, tuxum hujayralari. O'simtasi mo'm bo'lishi mumkin. Masalan, nerv hujayralari. Ha? Har xil. Ha? Yana qanaqa bo'lishi mumkin? Ma'lum bir shaklga ega bo'lmasligi mumkin. Amyoba hujayrasi yoki leykotsitlar. To'g'rimi? Yulduz tuman bo'lishi mumkin. Biriktiruvchi to'qima hujayralari, ha? Bu mavzuni o'qib kelibsizlarmi? Bu mavzu berganmanmi? Ha, o'qib ko'ring. Har xil shaklda bo'ladi. Eukaryot hujayra haqida tasavvur ega bo'ladigan bo'lsak, eukaryotlarning hujayrasi haqida tasavvur ega bo'ladigan bo'lsak, og'irligi ham har xil. Masalan, deyapti, tuyaqushni tuxumini og'irligi 100 gramdan 1,5 kilogacha keladi, deyapti. 1,5 kilolik tuxumni men ko'rmaganman masalan. Tuyaqush tuxumini ko'rmaganman, kim ko'rgan? Demak, ashunchalik ham bo'lishi mumkin ekan hujayrani tasavvur qilgan bo'lsak, deyapti. Yoki bizi qonimizi tarkibidagi eritrosit hujayralarda og'irligi 10 ustida minus 9 gram. Ya'ni 0 butun, unda vergundan keyin 8 ta 0 degan 1 gram degan. 1 gram demayapman. 1 gramni oldida nollari ko'p u. 9 ta 0. Общий 9 ta 0 1 gram. Ya'ni shunaqa kichkina ham bo'lishi mumkin ekan. Shu darajadagi 1,5 kilogacha keladigan katta ham bo'lishi mumkin. Ko'z bilan ko'rsa ham bo'ladi, mikroskop orqali ko'rsa ham bo'ladiganlar bor ekan, har xil ekan. Deyapti. Ana shu mana eukaryot hujayra, shu eukaryot hujayrani 3 ta asosiy tarkibiy qismi bo'ladi. Birinchi tarkibiy qismi tashqi sitoplazmatik membrana. Mana mana shunday qoplab turgan narsa nima ekan? Tashqi sitoplazmatik membrana. Eshitib turinglar, orada so'rab qolaman, gapirgan gapimi orada so'rab qolaman. Ashunda hali javob berolmay qolsangiz, bunday turgizib qo'yaman, shunda yaxshiroq eshitasiz. Kelishdingmi? Turgizdirib javob bersangiz zo'r. Mana deysiz. Ikkinchisi, demak, sitoplazma. Üçüncüsü, bana ortada durdu değil mi o? Yadro. Bana üçte tarkibi kısmı var. Üçte tarkibi kısmı var. Bu, hamma eukaryot hücrelerde şuna kadar. Eukaryot hücrelerini yaklaşık yapmışız biz, doğru mu? Hamması da şuna kadar. Bana taşkı plazmatik membranı. Şimdi bunu tasavvur kılış için, daim şu narsana ait hemen. Sizler endot yaparım, bunu yeniden ait hemen. Hali multfilmni ko'rgansizlar, ko'pchilik ko'rgan, hali momiq fil, xortum ko'rganmisizlar? Hali ichida momiq deb fil qumoy qilib yuradi-yu. Hali ichida u buni aytganman, to'g'rimi? Kimlar ko'rgan? O'g'italar. Ko'rganda, to'g'rimi? Endi shu hujayrani ham o'rganish uchun, hujayrani ham o'rganish uchun odamda masalan 70 trilliondan ortiq hujayra bo'lgan bo'lsa, har bir hujayrani bitta shaharni tasavvur qilish kerak, muammosi deydi. Tushunyapsizmi? Buni ham katta hayot. Bu tashqi sitoplazmatik membrana, bu asl shaharni chegarasi. Tushundingizmi? Bo'l, tasavvur qilaverasiz. Ondan sonda aytib ketaman, bu mana qanday deb ketaman, bo'ldimi? Hali bu yerda bobo buvilar rasmi ham chiqadi. Ko'rganmisiz? Bu benim babamın babası değil, gözetedi. Ho. Tashqi plazmatik membrana.
Nimadan tuzilgan deydigan bo'lsangiz, ikki qator bo'lib joylashgan oqsil plus ikki qator bo'lib joylashgan yog' dan tashkil topgan va ikkalasi birgalikda tashqi sitoplazmatik membranani hosil qiladi. Mana endi bir qator tuzib qo'yganman. Mana ikki qator bo'lib joylashgan oqsil va yog' molekulasi tashqarisiga ichkarisiga botib turgan yog' molekulalarini tuzgan bo'ladi. Shunaqa bunday bo'ladi. Aylanadi. Sitoplazmatik membrana. Endi mana eukariot hujayrani boshida katta kichikliklar haqida gapirib ketmadim. Birdan plazmatik membranaga o'tib ketdim. Tushunarli bo'lyapti? Endi bo'ldi, gapiraveraman. Birinchi, mana buni gapirib olaman, keyin bunga. Keyin buni tarkibidagi narsalarga o'tib ketaveraman. Sekin-sekin. Tushunarliga? Xo'p. Mana kelyapti. Adashganlar qismi. Kelin. Kech qoldi. Kech qolmadingiz hali yana bor. Tugashiga. O'tiring. Nima qilardi endi o'zingiz yo'qda. Feruzalar hozir bekarlik o'qimayapti o'qishda. Hamma yoqda o'z vaqtida qilganligi uchun o'qiyapti. Yodlayin desam yodlab kelardi, to'g'rimi? Yodlab kelar. Ash qiling degan narsa o'z vaqtida qilar. Bir kunda o'qimay kelsa ustoz o'qiyapman deb o'zini-o'zi kechiramiz. To'g'risida mana. Lekin hamma yoqda o'z vaqtida qilar. Ashuncha o'qishyapti o'qishga kirishga. Nima aytib qo'y. Tushundingiz? Hamma O. Sitoplazmatik membrana. Vazifasi nima desa, birinchidan shu hujayrani shaklini saqlab turadi. Yana nima qilishi mumkin? Himoya vazifasini bajaradi. Yana moddalarni o'tkazuvchanligini ta'minlaydi, ya'ni kirdi chiqdisini ta'minlaydi. To'g'rimi? Vazifalari ko'p. Shundan chuqurroq yozib ketyapti kitobga shu o'tkazuvchanlik haqida chuqurroq yozib ketyapti. Demek, bitti vazifesi. Demek ki, bakın diyor o zaman. Otikaz uçak. Otikaz uçaklık vazifesi şu maddelerde uçuşunu tamirliyor. Mesela şehirde, mesela bitti Respublika, Uzbekistan Respublikası mesela. Respublikadan uçuş diyen yollar bu. Tamojniden. Ha? Kimdir chiroyli olib o'tib qo'yadi, kimdir o'tadi, har xil yo'llar bor, to'g'rimi? Shu moddalarni o'tkazuvchanligi, ya'ni o'tishini ham, kirdisini ham, chiqdisini ham yo'llari bor. Bizni kitobimizga 6 xil usulini ma'nosini chaqirsangiz, deyarli 6 xil usuli bor kitobda. Qaysi usullar ekan degan savol tug'iladi. Demak, eshitamiz. Birinchi usul. Kanalchalar orqali o'tish boshlandi. Kanalchalar. Bu birinchi usul. Nima degani deydigan bo'lsangiz, mana shu sitoplazmatik membranada kanalchalar bo'lib, shu kanalchalar orqali moddalarni o'tishi haqida gapiryapmiz. Kanalchalar orqali o'tish. Nima o'tadi deydigan bo'lsangiz, keyin yozasiz. Hozir qilgimga qarasiz tushunishga. Kanalchalar orqali o'tish nima o'tadi? Ionlar va kichik molekulali moddalar o'tadi. Xo'p, nima o'tadi ekan? Ionlar va kichik molekulali moddalar o'tadi. Kim o'tkazib qo'yadi degan savolga fermentlar o'tkazib qo'yadi. Demak, ionlar va kichik molekulali moddalar kanalchalar orqali o'tadi ekan, uni o'tkazib qo'ygan narsa fermentlar o'tkazib qo'yadi. Birinchi usul kanalchalar orqali o'tadi. Ionlar va kichik molekulali moddalar o'tadi. Kim o'tadi? Ferment o'tadi. Hamma savolga javob bu. Tushunarlimi? Ikkinchi usul. Faol tanlab o'tkazuvchanlik.
Faol talab faol talab o'tkazuvchanlikdan ham ionlar va kichik molekulali moddalar o'tadi. Faqat endi u moddalar kanachalar orqali o'tmaydi. Kanachalar orqali o'tadi demagan. Masalan, ion haqida gaplashgan bo'lsak, biz bilamizki, hujayrani tashqarisida natriy ioni ko'p bo'ladi. Hujayrani ichkarisiga nisbatan hujayrani ichkarisida kaliy ioni ko'p bo'ladi. Hujayrani tashqarisiga nisbatan. Shu kanalchalar orqali o'tmaydi, membrana orqali to'g'ridan-to'g'ri o'tib ketadi. Faol talab o'tkazuvchanlik, ya'ni qaysi modda? Masalan, ichkarida o'zi kaliy ko'p. To'g'rimi? Ko'p joyga yana kam joydan o'tadi. O'zi kaliy yana kerak bo'lib qolyapti, ko'p bo'lsa ham ichkarida, lekin kaliy o'tish kerak. Shuning uchun faol tanlayapti. Tushunyapsizmi? Bu faol talab o'tkazuvchanlik ATP energiyasi yordamida o'tadi. Faol talab o'tkazuvchanlik ya'ni energiya sarfi bilan boradi. Nima o'tkazib, o'tkazishda yordam beradigan narsaning nomi nima ekan? ATP energiyasi. Hujayrada barcha energiya sarfi bilan boradigan jarayonlar uchun ATP kerak bo'ladi. Misol uchun aytib beradigan bo'lsam, hayotiy misol aytadigan bo'lsam, tasavvur qiling, Xudo xolasa har kuni o'qib, yaxshi o'qib, o'qishga kirib ketdingiz. Institutga. Institutga borsa, Xudo xolasa mana Andijonga borsanglar, yangi avtobuslarda ko'p ko'rdim. Boshqa viloyatda yo'q ekan, Namanganda ko'rmadim, eski avtobuslar. Andijonda yangi avtobuslar. Bugun bir avtobusga chiqib, o'qishga ketgan avtobusga chiqib, chiqmoqchisiz. Lekin qarasiz, odam to'lar. O'tadi, o'tib ketyapsiz o'qishga. Sog' bo'ling. Formalarda kiyin. O'rtag'iz chiq-chiq bo'l, chiqolaveramiz, yetaryapti. Chiqib, nasa qilib chiqaraverdi ular. Nasa qilib chiqaverdi xullas. Chiqaverdi. Nima bu? O'zi odam ko'p. Siz bittasiz, to'g'rimi? Ko'p joyga, ba'zi yana oz joydan odam chiqdi, to'g'rimi? Nima sarf bo'ldi? Energiya sarf bo'ldi. To'g'rimi? Faoltada o'tkazuvchanlik energiya sarfi bilan amalga oshadi. Shundaylar. Hop. Keyingi usul diffuziya yo'li. Diffuziya bir moddani ikkinchi modda orasida tarqalishi. Masalan, bir gaz moddani, to'g'rimi? Kimyodan, fizikadan bilasizlar. Masalan, xonada bunday atir sepadigan bo'lsak, tarqaladi. Bir modda, ikkinchi modda, gaz moddalar orasida tarqaladi. Masalan, yoki yuzi gazligidan chiqishi diffuziya yo'li bilan amalga oshadi. Diffuziya yo'li bilan amalga oshadi. Diffuziya yo'li orqali endi boshqa moddalar o'tadi. Mana bu endi ikkov usulda ham ionlar va kichik molekulali moddalar o'tadi. Boshqa-boshqa joydan o'tadi, o'tkazib qo'ygan odami boshqa edi. Masalan, qulagan bo'lsak, endi to'g'rimi? Endi bu yerda masalan qon orqali. Tashqaridan qon tomiri orqali hujayraga nima keladi? Kislorod keladi. Hujayraning ichkarisida kislorodning konsentratsiyasi tashqariga nisbatan kam bo'ladi. Hujayrada nima ko'payib ketgan bo'ladi? Karbondioksid ko'payib ketgan bo'ladi. Tashqarida karbondioksid kam bo'ladi. Diffuziya konsentratsiya yuqori joydan kam joyga moddalarni tarqalish ana shu moddaning konsentratsiyasi nisbatan. Ya'ni kislorod hujayraning ichiga kirish kerakmi, qon tomiri qon orqali keldimi? Albatta, diffuziya yo'li bilan, ya'ni bu gaz moddami kislorod teng bir ichkariga kiradi. Shundaylami kislorod kirishini? Demak, gaz moddalarining membrana orqali o'tishi qanday usul deyiladigan? Diffuziya deyiladi. Ana endi kitobni oching. Xo'p. 36-chi betni oching, 36. Plazmatik membrana ko'rdinglarmi?
İkinci katarda fermentatif kanalcalar çizip koyun tayiga. İkinci katarda gördü hamma. Fermentatif kanalcalar. Bu asali birinci aytgan usulim kanalcalar orqali o'tish. Endi pastroqini qarasiz, passiv difuziya. Ko'rdingizmi? Chizib qo'ying. Chiqcha yana emas, balki faol transport bo'lib, deyapti. Unga yana alohida chizing. Uchta usul. Endi ashi gapni boshidan o'qiymiz. Ayrim hollarda ionlar va kichik molekulali hujayralar hujayra ichiga membrana orqali ham o'ta oladi. Bu passiv difuziya emas. Belki faol talabi tuzuvchanlik deyapti. Bu yerda passiv difuziya emas deb difuziyani ham sizga takrorlab aytib ketyapti. Shuncha alohida 3 qo'yib qo'ydim difuziyaga. Tushundingizmi? Difuziyani eslatib ketdim. Bu 3-uchinchi usul ham bor degan. Difuziya degan. Faol talabi tuzuvchanlik ham tushundingiz. Mana ionlar o'tyapti, kaliy natriylar o'tyaptimi? 4-uchinchi usul. Osmos. Qarin, osmos hodisasini tuz ta'minlaydi. Kimni o'tkazadi desa, suvni o'tkazadi. Ta'minlaydigan narsalarni yumaloq qilib qo'yapman, o'tadigan narsalarni yumaloq qilmayman. Difuziya yo'li orqali o'zi o'tadi. Kim o'tkazadi? Gaz moddalarini o'tkazadi. Mana bu ikkovi İyon küçük molekulari modda. Mesela osmosu tuz temelli degani hücayranın içinde natri klor. Mesela natri klor tuzu. Nin konsentrasiyası neç faiziydi? 0.9 faiz. Hücayranın taşkarısı natri klorun konsentrasiyası neç faiziydi? Uyam 0.9 faiz. 0.9 faiz. Taşkarıdayım, içkarıdayım. Natriy klorun miqdori, ya'ni modda miqdori konsentratsiya deyiladi, 0.9% bo'ladi. Shu bir xil bo'lganligi uchun suv tashqariga ham chiqib ketmaydi, ichkariga ham kirmaydi. Tuz ana shu suvni yog'liyalik qilib turibdi. Yog'liyalik bo'lmasligini ta'minlab turibdi. Nimaga yog'liyalik bo'lib ketmayapti? Tuz borligi uchun. Tuz qanday miqdorda borligi uchun? 0.9%. Ikki tashqaridan ichkaridan ham bir xil bo'lganligi uchun juda ham to'g'ri. Endi masalan oddiy misol bilan doim aytaman. Shakarobga tuz solsangiz nima bo'ladi? Suv chiqib ketadi. Suv chiqadi. Demak, hujayrani shakarob bu pomidori, badringdan bu ham hujayra, to'g'rimi? Tashqarisida tuzning miqdori ko'payib ketsa, suv chiqyapti. Demak, suv tuz tomonga yuryapti. Tushundinglarmi? Suv tuz tomonga yuryapti. Xullas, kalom membrana orqali suvni o'tishini kim ta'minlayapti? Tuz ta'minlayapti. Bu to'g'ri usul o'smis. Tushundinglarmi? Ya, bu kitobda yo'q, qo'shib qo'ydim o'zi. Bu 8-sinf biologiyada o'tdi desangiz. Plazmoliz deb plazmoliz. Bu bor laboratoriyada. Suvni chiqishi kirishi. Suvni chiqishi plazmoliz deyiladi. Laboratoriyada yozib qo'yapti. Bunga 5-7 daqiqa vaqt ketadi deya. Suvni kirishi deplazmoliz deyiladi. Bunga 5-7 daqiqa vaqt ketadi. 5-chi usul. Fagositoz. 6-chi usul. Pinositoz. Xo'p. Qaranglar. Fagositoz degani, masalan, hujayraning ichiga qattiq moddalarni kirishi. Murakkab birikmalar, oqsillar, uglevodlarni kirishi. Bunda membrana orqali bunday oddiy ionlar, mayda narsalar, to'g'rimi? Kichik molekulali moddalar yo gaz, suvga o'xshab oddigini osongina o'tkazmaydi. O'tkazmaydi. Fagositoz qattiq modda, katta yirik molekulali moddalar kirishi. Hujayra bu moddalarni qamrab oladi. Shuraliga, demak, fagositozda nima qolar ekan? Qamrab qolar ekan. Pinositoz bu fago degani o'zi fagositoz aytmoqman, fago degani fagio degani yemoq degani. Ya'ni hujayra yeydi. Pinositozda ichadi. Suyuq moddalar. Qamrab qoladi, qattiq.
mana pino moddasi nimaga? Suyuq modda. Nafaqat suv, boshqa suyuq moddalar ham suv deyilgan. Tushunarlimi? Xamra bo'lsa bunda nima bo'ladi? Botib kiradi. Masalan, ovqatlanadigan bo'lsangiz, nonni non nima bo'ladi? Botib ketadimi? Yo'q, nonni qavrab olasiz. Bizda fagostos. Endi pinostos botib kiradi. Choyni qavrab olmaysiz, to'g'rimi? To'g'rimi? O'zi botib ketadi. Adi yaptı endi. Hayotda qaysi biri ko'p uchraydi? Pinostos. Masalan, non yuvaladi, non dolmi yuvamasi, to'g'rimi? Choy ichishingiz mumkin, ko'proq suv ichishingiz joylar. Hamma joylarda, to'g'rimi? Choyni ko'p yemaydi. Tushunarlimi? Fagositoz ham, pinostos ham, ikkovi birgalikda endositozga misol bo'ladi. Endo degani, endo degani, ichki degani. Ya'ni hujayrani chekiryaptimi? Ashuncha sitoz hujayra. Hujayrani ichkari kirganligi uchun ikkovi endositozga misol bo'ladi. Nima? Qolganlarida ichkari kirmayaptimi? Ular endositozga misol bo'lmaydimi degan savol bo'lishi mumkin. Ha, bo'laveradi, lekin ular chiqishi ham mumkin-ku. Ha? Egzositozga ham misol bo'laveradi. Astamollar, tushunarlimi? Endi mana tushunyapsizlarmi? Ha? Tushunib ketsangiz eshitasiz. Tushunmasangiz binetda to'xtatib, tashqariga chiqib ketadi. Tushunyapti hamma? Mana plazmatik membrananing vazifalaridan o'tkazuvchanlikni gaplashib bo'ldik. Qanaqangi savollar bor? Savol yo'q-a? Endi o'zi plazmatik membrananing vazifalari ko'p. Masalan, boshqa hujayra bilan bog'lash vazifasini bajarish mumkin. Turli xil o'simtalar hosil bo'ladi-da plazmatik membranada boshqa hujayralar bilan deb bog'laydi. Tushunyapsizmi? Yoki hujayralar orasini to'ldirib turadigan moddalar ishlab chiqaradi. Yoki o'simning hujayralarida endoplazmatik to'rlar bor. Bu sablazmatik membranadan chiqib boshqa hujayralarga ulanib ketgan. Yana bog'laydi. Tushundinglarmi? Bitta narsani aytib qo'yay, tashqi sitoplazmatik membrana barcha tirik organizmlar uchun universal ma'lumot. Lekin universal degan nima degan? Hammasida bor degan, juda ham to'g'ri. Universal. Masalan, barcha hujayralarni ko'radigan bo'lsak, birinchisi masalan, eukariot hujayralarni o'zini ko'radigan bo'lsak, sitoplazmatik membrana o'simlikda ham bor. Zamburug'da ham bor. Masalan, zamburug'da ikki hayvonda ham bor. Lekin savol tug'iladi. O'simlikniki qattiq hujayra devori, hayvonniki yumshoq. To'g'rimi? Bir xil deyapmiz, unda bittasi qattiq, bittasi yumshoq degan savol tug'iladi. Farq shuki, mana shu sitoplazmatik membranaga yana qo'shimcha nima birikishiga ko'ra farq qiladi bir-biridan. Masalan, sitoplazmatik membranaga zamburug'larda xitin birikadi. Va xitinsimon moddani hosil qiladi. Kimda ekan bu? Zamburug'larda. Yana bo'lishi mumkin, yana sitoplazmatik membrana universal. O'simliklarda selyuloza birikadi. Selyuloza birikib turib qattiq kletchatkani hosil qiladi. Kimda ekan bu? O'simliklarda. Yana hayvonlarda sitoplazmatik membranaga glikogen birikib turib glikokaliks hosil qiladi. Bu hayvonlar. Bunday qarasangiz, uni sitoplazmatik membrana universal. Unga nima birikishiga ko'ra hujayrani devori farq qiladi. Hujayra qobig'i. Tushundinglarmi? Bo'pti, jax, sitoplazmatik membrana. Ha, gapiravermang, boshqasiga o'tamiz endi. Bo'laveradimi?
Ozgina shu yerda o'zida haligi usulni takrorlab olamiz. Hamma yana ko'zini yumadi. Endi turadi, shu ko'zni yumib turadi. Ko'zni yumib turadi. Hamma endi qo'lni ko'zni yumadi. Faqatgina nosog'lamlar yummay qo'yursin. Tushunarlimi? Sog'lomlar yumadi ko'zini. Kasallar ham bor ekan bir ikkita. Chuqur nafas olib qo'limizni ko'taramiz. Çukur çıkaramız. Nefes alalımız çukur çıkaramız. Yani rasa yam çukur. Ali yapız. Üç kişi saniyemiz. Bir, iki, üç çıkaramız. Doldu oturalımız. Çıket havuydu. Davom etaveraylikmi? Demek, hujayralar ganoidlar sitoplazma qilib yaratishdi. Sitoplazma? Sitoplazma sito hujayra, plazma suyuqlik. Mana shu hujayraning ichidagi suyuqlik sitoplazma deyiladi. Sitoplazmada hujayrani organoidlari joylashgan. Organoidlari. Masalan, endoplazmatik tor, ribosoma, lizosoma hamma balovatdanlar. Tushunarlimi? Shu organoidlar. Organoidlar hujayrani tarkibiy qismi emas, sitoplazmaning tarkibiy qismi bo'ladi. Tushundinglarmi? Hujayrani organoidlari sitoplazmaning tarkibiy qismi. Demak, bundan bir yağıya indi, biz sitoplazmanın tarkibiy kısımları hakkında yapıştık, başladık. Şimdi organoidlerden birincisi epitel, yani endoplazmatik tor. Hop, bu endoplazmatik tor, gapirib oraya uzun ketti ya. Mana, ozmaki tizib qo'yildi endoplazmatik tor. Rangini bir xil qilib ko'raymiz. Endoplazmatik tor degani endo degani ichki degani, plazma degani ichki suyuqlik degani, tor degani tor degani, ya'ni ichki suyuqlikni torini hosil qiladi. Bitta uchi yadroni tashqi qobig'iga, ikkinchi uchi esa sitoplazmatik membranani ichki qobig'iga birikib turib, endoplazmada torni hosil qiladi. Shuning uchun endoplazmatik tor deydilar. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p. Endi endoplazmatik tor bitta tizib qo'ydim, bu endoplazmatik tor bunday, hani kanalchalardan iborat bo'ladi mana. Kanalcha bo'ldimi? Bu bir membranali organizm. Shu bo'ladi. Kanalchalar va manaqa pufakchalardan iborat bo'ladi. Kanalchalar va pufakchalardan tashkil topdik. Qolganlari ham shunaqa-da endi. Endi men hali ham gapirib, ham chizib ketishim kerak, oson emas. Endi endoplazmatik tor shahardagi katta trassalarga o'xshaydi. Katta-katta yo'llarga. Sovuq tasavvur qildinglarmi hali uch filmni ketdi. Xo'p. Endoplazmatik tor hujayrani umumiy ichki aylanma tizimi bo'lib, moddalarni u joydan bu joyga tashilishini ta'minlaydi. Oching de kitobni. Ha, dedi. Ha, 39-betni oxir qatorda o'qing, ikki qatorda. Shunday qilib endoplazmatik tor hujayrani umumiy ichki aylanma tizimi bo'lib, uning kanalchalari orqali moddalar tashiladi. Tasavvur bo'ldimi demak? Asiga-pasiga-da. Tushunarligi? Xo'p, endi endoplazmatik torni ham ikkiga bo'lamiz. Endoplazmatik torni ham ikkiga bo'lamiz. Qanaqasi? Silliq va donador endoplazmatik torga bo'lamiz. Meni eshitdinglar, tushunib oldinglar, yaxshilar.
Donador. Silliq endoplazmatik tordi vazifasi yog' va uglevod sintez qilish. Sintez qilish degani hosil qilish degani. Hamma hujayralarda hamma organoidlarning soni har xil bo'lishi mumkin. Masalan, silliq endoplazmatik tor biz jigar hujayralarimizda ko'p. Nima gapsiz? Bizning jigar hujayralarimizda glikogen sintez bo'ladi. Glikogen bu uglevod, uglevod sintez bo'ladi, to'g'rimi? Uni sintezini kim amalga oshiradi? Silliq endoplazmatik tor. Nima uchun ko'p bo'ladi? Shu glikogen sintezi uchun ko'p bo'ladi. Yog' hujayralarimizni u ham silliq endoplazmatik tor ko'p. Yog' hujayralarimizda ham, chunki yog' sintezda kerak bo'ladi. Yog'ingi yana o'simlikning hujayralar urug'ida ko'p. Silliq endoplazmatik tor. Nimaga? Chunki ana shu uglevodlarda ko'proq donli o'simliklarda, to'g'rimi? Uglevodlar ko'p bo'ladi. Shular sintez uchun kerak. Ana endi donador endoplazmatik tor vazifasi oqsil sintezni amalga oshiradi. Oqsil sintez. Oqsil sintezni amalga oshiradi. Donador endoplazmatik tor deyishliligiga sabab shuki endoplazmatik tor ham ikki xil ekan. Agar uni membranalarida ribosomalar joylashgan bo'lsa, donador endoplazmatik tor deyiladi. Shu donador endoplazmatik torning membranalarida ribosomalar bo'lganligi uchun bu endoplazmatik tor oqsil sintezini amalga oshiradi. Bu. Lekin ikkovi endoplazmatik torga ham umumiy gap bor. Yog'ni ham, uglevodni ham, oqsilni ham sintez qildi. Umumiy gap oxiri nima qildi? Endoplazmatik tor. Tashiydi. Moddalarni umumiy ichki aylanma tizimi bo'lib, to'g'rimi? Hujayrani umumiy ichki aylanma tizimi bo'lib, moddalarni bir joydan bir joyga tashilishini ta'minlaydi. Sintez qiladi, ya'ni hosil qilib turib, tashib beradi. Qayerga nima kam bo'lsa, mana senga. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p. Keyingisi endoplazmatik tor tugadi. Ribosoma bo'lish kerak. Ribosoma. Ikkinchi organoid. Ribosoma. Xo'p, doim aytaman, ribosomani 8 raqamga o'xshataman. 8-chi marta yozilgan. Nechi bo'pti? 2.5. Ancha qiyin bo'pti. Xo'p. Nima yozasiz? Yozyapti kitobga. Ikkita yumaloq, biri kichik, biri katta yasti tomchadan tarkib topgan. Tushundingizmi? Biri kichik, biri katta. Yassi yumaloq yastig'ini tashkil topgan. Hamma organoidning vazifasi bor, vazifasini aytib ketaman. Tushunyapsizmi? Nimadan tashkil topganligini ham aytayapman. Masalan, endoplazmatik tor deb aytdim, kanalchalar va tufakchalari bor degan dedim, to'g'rimi? Masalan, donador endoplazmatik torda unga qo'shimcha ribosomalari ham bor ekan dedim. Endi ribosomani o'zini ham gapiraman. Endi yana hujayrani sitoplazmani organoidlarni gapirayotganda organoidlarni bo'lamiz. Membranasiz organoid, membranali organoid. Membranali organoid bo'lsa, bir membranali va ikki membranali organoidga bo'lamiz. Endoplazmatik tor bir membranali bo'ladi. Bitta tomoni bu, ikkinchi tomoni bitta membranali. Qobiq degan. Ribosoma membranasiz organoid. Aytdim, hozir aytdim, ribosomaning vazifasi oqsil sintez qilish. Oqsil sintezni amalga oshiradi. Ribosoma qayerda uchraydi hujayrani deydigan bo'lsak, sitoplazmada erkin holda uchraydi. Donador endoplazmatik torni membranasida uchraydi. Yadroda
tashqi qobig'ida uchraydi. Va yadrodagi yadrochada uchraydi. Nimadan tashkil topgan ribosoma? 50% oqsil, 50% nukleik kislota, ya'ni yarim. Yarim oqsil, yarimi nukleik kislota. Ya'ni ribosoma nukleik protein. Kim yana nukleik protein edi? Viruslar. Ribosoma ham nukleik protein. Nimadan tashkil topgan? Nukleik kislota protein, ya'ni oqsildan tashkil topgan. Tushunarlimi? Xo'p. Ribosomaning kattaligi deyapti 15-35 nanometr deyapti. 15-35 nanometr deyapti. Nanometrga e'tibor berib ketasizlar. 1 nanometr 10 sutda minus 9 mikan? 9 metr. Ya teng bo'ladi. Bu degani 1 nanometriz hali gapda 0.8 1 metr degan. Tushunarlimi? Ribosoma haqida savollar bor. Bu shunaqa ajoyib narsa. Bo'ldi bachmoqiz. Apparat bo'ldi. Gorji. Meniki emas, mana yo'q. Zo'r agaram unda. Xo'p, Golgi apparati. Golgi apparati birinchi bo'lib nerv hujayrasidan topilgan. Mana Golgi apparati yadroda, mana atrofida bunday joylashgan. Mana silliq membrana bilan chegaralangan bo'shliqlar. Bo'shliq. Salla membrana bilan chegaralangan bo'shliq. Ketaveradi terga qalay. 5-10 tacha bo'ladi shunaqa. Yadroda atrofida to'rga o'xshab joylashadi-da. Shundaymi? Vakuolalar va pufakchalardan tashkil topgan bular. Bo'shliqlar. Vakuolalar pufakchalardan tashkil topgan bo'ladi. Golgi apparat. Apparat Golgi upakovka zavodga o'xshaydi. Nima degani? Degan bo'lsangiz, masalan, hujayraga moddalar kirdi. Masalan, aminokislotalar bor. Aminokislotalardan oqsilni sintez qilish vazifasini ribosoma bajaradi. Tushunyapsizmi? Ribosoma oqsilni sintez qiladi. Endoplazmatik tor Golgi apparatiga olib borib beradi. Golgi apparati tayyor shira sifatida o'rab chiqarib yuboradi bozorga. Tushundinglarmi? Shunday yozib bo'lgan. Hali endoplazmatik tordan ko'rsatdimmi? Buni ham ko'rsatib beraman. Chizdirib ham qo'yaman. 40-betni oxiridan 3-chi qatorda o'qing. To'r ajralishga tayyor shira sifatida o'ralib, kerakli joyga uzatiladi. Deb qo'yibdimi? Qaranglar, e'tibor beringlar. Endoplazmatik to'rda ham vakuola bor edi. Golgi apparatida ham vakuola bor. Ana shu vakuola o'zasi o'rab olib borib beradi. Tushundinglarmi? Oh, apparat Golgi ketdi, kengisi. Mitoxondriya, o, zo'r joyga ketdi. Mitoxondriya. Mito ip degani, xondra degani donador, dona degani. Mitoxondriya har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Ipsimon bo'lishi mumkin, donador bo'lishi mumkin, mikroskopda ko'rganingizda. Silindr simon bo'lishi mumkin. Har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin.
Ko'rinishdan qat'iy nazar bu Daxonriya shahardagi elektr stansiyaga o'xshaydi. Hamma yo'l bor biz shaharimizda. Shahardagi elektr stansiyaga o'xshaydi. Daxonriyaning vazifasi energiyani bitmas tuganmas manbai bo'lgan atomni sintez qilish. Atom bu tok deb tasavvurlaymiz elektr stansiyasi. Bu energiya, deng? Shundaymi? Shaharda svet yo'q bo'lsa, elektrsetda svet o'chirib qo'ygan bo'lsa, deyarli ish kam yaxshi bo'lmaydi shaharda, to'g'rimi? Chunki svet yo'q. Masalan, sizlarga kserokopiya nima printerdan test chiqarishimiz kerak, ha? Kompyuter printerdan test chiqarishimiz kerak. U chiqarmasak nima deb bo'lmaydi, to'g'rimi? Asl shu, mitoxondriya vazifasi nima? Energiyani bitmas tuganmas manbai bo'lgan ATP'ni sintez qilish. Mitoxondriya mana qizadigan bo'lsa qanday ro'yxatda? Nakli zo'r edi. Mana. Mitoxondriya hujayrani 2 membranali organoid. Tashqisi silliq, mana endoplazma ko'rinyapti silliq. Silliqda. Xo'p, ichkisi burmadi. 2 membranali organoid. Mitoxondriya hujayrani o'zidan o'zi ko'payadigan organoid. O'zidan o'zi ko'payaveradi. Nima uchun? Chunki u o'zini o'zi ko'paytiradigan narsalari bor. Ya'ni DNKsi bor, RNKsi bor va oqsili bor. Oqsil demaymanda ribosomasi bor. Shu narsalari bo'lsa, har qanday organoid u hujayran o'zini o'zi ko'paytira oladi. Ya'ni metabolizm sistemasiga ega. Metabolizm deganda modda almashuv sistemasi emas. Mana o'zini-o'zi ko'paytiradigan sistemasi mashlari bor. Ashunchada o'zini-o'zi ko'paytiradi. Virusda shular yo'q edi, ashuncha o'zini-o'zi ko'paytiramasdi. Hujayralar ichiga kirib turib, keyin ko'paytiradi. Bo'lmasa ko'paytiradi. Yo'q, yadroda. Lekin tushundingizmi, o'zini-o'zi ko'paytiradi. Mitoxondriyani membranalarini orasida yana fermentlar ham bor. Fermentlarning vazifasi shu ATP sintezida yordam beradi. Uni ATP sintezida yordam beradi. Tushunarli bo'ldimi? Mitoxondriya deyapti, masalan deyapti. Hamma hujayrada har xil unsoq. Har xil. Masalan, uchadigan qushlarni ko'krak muskullarida deyapti. Chunki ko'krak muskullari doim harakatga keltiradimi? Doim harakatga keltirganligi uchun doimiy energiya kerak bo'ladi, to'g'rimi? Uchmaydigan qushlarga nisbatan deyapti. Ko'krak muskullari uchadigan qushlarda mitoxondriya ko'p deyapti. Nima uchun? Mitoxondriya ko'p bo'lsa, ko'proq energiya chiqarib beradi. Shuning uchun bu ko'krak muskullari qiynalmaydi. Tushundingizmi? Uchmaydigan qushlar uni ko'p harakatga keltirmaydi ko'krak muskullari. To'g'rimi? Ashuncha ularda uncha energiya hosil bo'lmaydi ko'krak muskul hujayrasi. Masalan biz o'quvchilarda ham oyoq muskullarida mitoxondriya ko'p. Chunki ular buni doim harakatga keltiradi, to'g'rimi? Doim harakatga keltirganligi uchun hujayralarda mitoxondriyalar soni ortib boradi. Natijada ko'proq energiya hosil qilishga organizm moslashadi. Agarda uni birdan qo'yadigan bo'lsa, ustida chunki mitoxondriyalar kam, yaxshi moslashmagan energiya yaxshi hosil bo'lmaydi. Bitta sabab nima bo'ladi keyin?